Qashqadaryoda Lacetti avtomashina haydovchisi boshqaruvni yo'qotishi sababli Nexia bilan to'qnashishi natijasida bir kishi halok bo'ldi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Joriy yilning 8-sentyabr kuni soat 15:00 larda Qashqadaryo viloyati Koson tumanida 1994-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomobil harakat vaqtida qarama-qarshi yo'lga chiqib ketgan. Natijada uning qarshisidan kelayotgan 1995-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi Nexia rusumli avtomashina bilan to'qnashgan. Yo'l transport hodisasi natijasida 25 yoshli Nexia haydovchisi og'ir tan jarohatlari sabab shifoxonada vafot etgan. Lacetti'ning 26 yoshli haydovchisi esa shifoxonaga yotqizilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Lacetti haydovchisi 1 yil mobaynida 5 marotaba qoidabuzarlik sodir etgan. Ushbu yo'l transport hodisasi yuzasidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.